Assalomu alaykum qadrli muxlislar, Washington choyxonasi yana efirda. Bugungi suhbatdoshimiz Kanadadan huquqshunos, xalqaro aviatsiya huquqi bo'yicha mutaxassis Rahmat Sobirov. Dasturimizga xush kelibsiz. Rahmat, assalomu alaykum. Siz bilan ham bugun mana Ukrainada bo'layotgan urush, bu urushning Rossiyaga hamda xalqaro hamjamiyatga ta'siri haqidagi mavzuni gaplashamiz, shu mavzuni davom ettiramiz. Mana sizni aviatsiya huquqi bo'yicha mutaxassis, shu sohada ishlagan inson sifatida taniymiz. Aynan shunga oid savollarim bor. Avvalo mana xabarimiz bor. AQSh, Yevropa Ittifoqi, xalqaro hamjamiyat Rossiyaga nisbatan misli ko'rilmagan va tarixiy sanksiyalarni e'lon qildi. Sanksiyaga uchramagan deyarli biror bir Rossiyaning davlat kompaniyasi qolmadi. Ko'plab xalqaro xususiy sektordagi brendlar, kompaniyalar Rossiya bozorini tark etdi. Xullas, Rossiya misli ko'rilmagan og'ir iqtisodiy davrni boshdan kechiryapti. Bundan tashqari, sanksiyalarning bir turi sifatida AQSh, Yevropa Ittifoqi va dunyoning yana bir qator mamlakatlari o'zining havo hududini Rossiya samolyotlariga yopdi. Mana shu urush ortidan hamda Rossiya ham xuddi shu davlatlarga qarshi mana shu chorani qo'lladi. Bu nimani anglatadi va bunday parvozlarga qo'yilgan taqiq qanday ijro qilinadi? Katta rahmat, juda katta savol berdingiz. Buni qisqacha qilib aytadigan bo'lsak, samolyotlar uchishdan to'xtaydi. Chunki har bir davlat o'zining havo hududidagi o'zining mustaqilligidan foydalanib, ya'ni suverenitetidan foydalanib, kimning bu havo hududiga kirishi yoki kirmasligini taqiqlashi mumkin. Albatta, hozirgi vaziyatni tahlil qilib chiqsangiz, bu urush bir vaziyatda ko'pincha boshqa bir davlatning, ya'ni nima deydi, dushman davlatning havo kemalari boshqa bir davlatning hududidan o'tishi, bu nafaqat iqtisodiy, balki bu siyosiy bir qadam desak bo'ladi. Chunki insonlar, ya'ni g'arb davlatini misol qilib olsak, g'arb davlatidagi saylovchilar o'zining hukumatidan aynan shunday harakatlarni kutadi. Chunki aytganimizdek, hozir bir ochiqchasiga urush bo'lmasa ham g'arb va Rossiya orasida to'qnashuv yuzaga kelgan va buning natijasida iqtisodiy zarar ko'zlangan. Chunki har bir masalan, oddiy qilib aytganda, Nyu-Yorkdagi aeroportning butun nimalari, infratuzilmalari va xizmatlari bu amerikalik soliq to'lovchilarning puliga qurilgan va shu infratuzilmalardan Rossiyaning Aeroflot aviakompaniyasi foydalanmasin degan ma'noda shundan bir qadam tashlanib va katta qadamlar hozir Yevropa tomonidan va boshqa Rossiya havo kemalari ishlatadigan havo hududlarining davlatlari bu narsani cheklab qo'ymoqda. Bu albatta, hozir siz aytib o'tdingiz, urushning bir iqtisodiy zarbasi desa bo'ladi. Bizga bu oddiy insonlarning hayotiga qanday ta'sir qiladi? Sizning sotib olgan biletlaringiz boshqa aviakompaniyalarning biletlariga almashtirib berilishi mumkin, agarki o'sha Rossiya aviakompaniyasining boshqa bir aviakompaniya bilan shartnomasi bo'lsa, uchishlaringiz cheklanishi mumkin, siz reyslaringiz nima deydi, bekor qilinishi mumkin. Mana shunaqa salbiy oqibatlarga, afsuski, urushga hech qanday aloqasi bo'lmagan oddiy insonlarning shu ahvolga tushib qolishi mumkin. Bu havo maydonining yopilishi Rossiyaga qarshi qo'llangan sanksiyalarning bitta turi. Ya'ni boshqa juda ko'plab turlari ham bor. Siz bilan faqat mana shu jihatini gaplashyapmiz. Bundan ko'proq kim yutadi yoki kim yutqazadi? Bilamiz, bundan maqsad Rossiyani jazolash. Lekin bu havo kompaniyalariga qo'yilgan taqiq aslida G'arb, xususan Amerika, Kanada, Yevropa havo kompaniyalariga ko'proq zarar yetkazmaydimi? Maqsad, menimcha, to'g'ri aytib o'tdingiz, Rossiyaga iqtisodiy bir zarba berish va bu yerda ikki tomon ham zarbani o'ziga qabul qilish kerak, chunki iqtisodiy tomondan ikki tomon ham yutqizadi va ayniqsa fuqaro aviatsiyasi bu urushga to'g'ridan-to'g'ri aloqasi bo'lmagan bir soha. Bu harbiy aviatsiya emas. Fuqaro aviatsiyasi bu xalqaro tijoratning bir tomiri desangiz bo'ladi. O'sha tomir hozir uzilganda butun organizmga zarar yetadi. Bunda ham G'arb, ham Rossiya tomoni zarar ko'radi. Hozirgi menimcha bundan ko'zlangan maqsad, kim ko'proq zararga chidab berishi mumkin.
mana shu nuqtai nazardan qaralyapti shekilli. Ommaviy axborot vositalarida tarqalgan xabarga ko'ra, Rossiya 500 dan ortiq samolyotlarini xorijga, nafaqat bu parvoz taqiqlangan mamlakatlarga, balki umuman xorijga chiqishiga taqiq qo'ygan. Ya'ni mana 10 milliard dollarlik qiymatdagi, demak 500 dan ortiq samolyot hozir faqat Rossiyaning ichidagina faoliyat yuritishiga ruxsat berilgan. Nega bunday bo'ldi? Bu nimani anglatadi? Bu shuni anglatadi ki, bu samolyotlar 500 ga yaqin samolyotlar, taxminan 515 ta deyiladi. 515 ta samolyotlar asosan g'arb davlatlarining leasing korxonalariga tegishli. Bu Rossiya aviakompaniyalariga tegishli emas. Ular buni leasingga, ya'ni oddiy qilib aytganda ijaraga olib turgan edilar. Hozirgi sanksiyalar natijasida Yevropa ittifoqining aynan maxsus bir sanksiyasi bor. 28-martgacha shu leasing korxonalari, chet elning leasing korxonalari o'zining Rossiyadagi butun mulklarini, risklarini qisqartirish vazifasi qo'yilgan, ya'ni bir oxirgi kun 28-mart. Endi 14-martda esa Rossiyaning qonuni qabul qilindi. Shu tegishli 500 ga yaqin samolyotlar hozir Rossiyaning registratsiyasidan o'tishiga ruxsat ochildi. Bu oldinlari Bermuda yoki Irlandiyada registratsiyadan o'tgan samolyotlar edi va tabiiyki bular endi chet elga uchishsa, bu samolyot chet elga uchishi bilan o'sha chet el davlatida bular arrest, ya'ni bu samolyotlarga arrest qo'yilishi mumkin. Shuning uchun hozir Rossiya nuqtai nazaridan bu samolyotlarni Rossiya hududidan tashqariga chiqishi yoki masalan Belarusiya hududiga chiqishi mumkin, Rossiya hududida uchishi mumkin, lekin tashqariga chiqqanda bu samolyotlar to'xtatib qolinishi mumkin Rossiyaga qaytarilmaslik vazifasi bilan. Lekin bu nafaqat Yevropa yoki o'sha Rossiyaga sanksiya qo'ygan mamlakatlarga, balki O'zbekiston, Qozog'iston kabi Rossiya bilan do'stona munosabatga ega mamlakatlarga ham parvoz qilmayapti. Ya'ni bu mamlakatlarda ham bu samolyotlar olib qo'yilishi mumkinmi? Mumkin. Yuridik huquqiy nuqtai nazardan bu samolyot deylik Rossiyadan uchib Toshkentga qo'nganida bu samolyot Bermudada ro'yxatdan o'tgan bo'lsa, Bermuda buning uchishga layoqatlilik sertifikatini bekor qilgan paytdanoq bu samolyot boshqa parvoz qila olmaydigan holatga kelib qoladi. Bu samolyot, bunday samolyotni komandiri bunday sertifikatni bekor qilingan samolyotni uchishi mumkin emas. Sug'urta kompaniyalari buni sug'urtasini bekor qiladi va umuman bu samolyotni uchish har tomonlama huquqiy tomondan ham xavfli bo'lib qoladi, chunki bilasiz, bir halokatga uchraganda uning sug'urtasi yo'q va tegishli qonunlarni buzgan bo'ladi va natijada Toshkentga qo'ngan bir Irlandiyaga tegishli bir samolyot, Irlandiyadagi leasing kompaniyasiga tegishli bir samolyot arestga tushishi mumkin va Irlandiyaning yoki boshqa bir do'stona hududga, do'stona yurisdiksiyaga uchirilishi mumkin bu samolyot kelajakda. Shuning uchun hozirgi menimcha Rossiyaning taktikasi chet elga, chet elliklarga tegishli bo'lgan samolyotni Rossiya hududidan chiqarmaslik. Faqatgina O'zbekistonga eshitishim bo'yicha faqat Rossiyada registratsiyadan o'tgan samolyotlar hozir uchishni boshlayapti. O'sha shuning uchun ya'ni o'zini himoyasiga olgan holda uchirishlari mumkin bu samolyotlarni. Ya'ni yuqorida aytib o'tdingiz, 14-mart kuni Rossiyada yangi farmon chiqqan, ya'ni mana shu xorij kompaniyalariga tegishli leasing asosida olingan bu samolyotlarni Rossiyada registratsiyadan o'tkazish mumkin endi, deyapsiz. Ya'ni bundan keyin ular Rossiya bilan do'stona yoki Rossiyaga sanksiya qo'ymagan mamlakatlarga uchishi mumkin bo'ladimi? Amalda ha, uchishi mumkin bo'ladi, lekin qanchalik bu huquqiy, masalan deylik, shu samolyot Rossiyada registratsiyada o'tdi va Istanbulga qarab uchgan bo'lsa, Istanbulga kelgandan keyin mahalliy turk hukumati bu samolyotga arest qo'yish qo'ymaslik nimasini, kimni xafa qilmasligiga qarab bo'ladi. Chet ellik Yevropa davlatlarini yoki Amerika davlatini xafa qilmaslik uchun buni arest qo'yishi mumkin. Keyin bu albatta huquqiy bir janjalga olib kelishi mumkin. Ya'ni bu narsani, bu biz uchun hali ko'rilmagan bir ssenariy. Bu ssenariy agar amalga oshsa, o'sha mahalliy turk mahalliy hukumatining xatti-harakatlariga ko'p narsa bog'liq bo'ladi. Bu nima, o'rganilmagan bir hudud bo'lib turibdi hozircha huquqiy nuqtai nazardan.
Demak, bu samolyotlar, masalan, Aeroflot ixtiyoridagi mana shunday samolyotlar hali puli to'lanmagan, ya'ni Aeroflot tomonidan sotib olinmagan, faqat lizing asosida ishlatib kelingan va xorijiy kompaniyalarga tegishli bo'lgan samolyotlar. To'g'ri. Endi 14-mart kuniga qabul qilingan farmon asosida bu samolyotlar musodara qilinib, Rossiya ixtiyoriga o'tkazildimi yoki hali ham ular xorij kompaniyalariga tegishli turibdimi? Hali ham ular xorij kompaniyalariga tegishli, natsionalizatsiya, ya'ni musodara qilish masalasi hali huquqiy tomondan to'la-to'kis hal bo'lmagan. Bu hali ham bu samolyotlarning egalari chet ellik kompaniyalar hisoblanadi. Faqatgina samolyotning uchishi uchun bu tegishli registratsiyadan o'tish kerak, ro'yxatdan o'tish kerak. Lekin hozir huquqiy bir dilemma bo'lib turibdi. Bu samolyot ham Bermudada, ham Rossiyada registratsiyaga kiritilyapti. Bu esa huquqiy nuqtai nazardan mumkin emas bo'lgan bir xatti-harakat. Nafaqat Rossiya kompaniyalari, nafaqat Rossiya samolyotlari, balki Ozarbayjon, Qozog'iston, hatto Turkiya kabi Rossiya bilan bir aloqasini uzmagan, Rossiyaga sanksiya qo'llamagan mamlakatlarning ham ba'zi havo kompaniyalari Rossiyaga barcha reyslarini bekor qildi. Bu nimani anglatadi? Nega ular Rossiyaga uchmayapti? Buni aytish qiyin. Har bir aviakompaniya o'zining iqtisodiy manfaatlaridan kelib chiqqan holda qaror qabul qilgan bo'lishi mumkin, chunki hozir sanksiya natijasida Rossiyadagi aholining nima deydi, moddiy kuchi ancha pasaygan, balki reyslarning samarasiz ekanligidan xavotirga tushib bu aviakompaniyalar uchmasligi mumkin. Ikkinchi tomondan aytganimizdek, aviakompaniyalar o'zaro hamkorlikni joriy qilishadi. Masalan, Ozarbayjon aviakompaniyasi Aeroflot bilan hamkorlik qilayotgan bo'lishi mumkin va ikkita aviakompaniya bitta samolyotga har xil o'zining shoxobchasidan bilet sotgan bo'lishi mumkin. Va bu natijasida o'zaro hisob-kitob olib borilishi kerak. Mana shu hisob-kitobdan qochib bu aviakompaniya, chunki hozir Rossiya tomoniga na pul jo'nata olasiz, na pul qabul qila olasiz. Shu nuqtai nazardan bütün hamma risklarni, tahdidlarni hisobga olib bu aviakompaniyalar uchishmaslikni qarorini olgan bo'lishlari mumkin. Ya'ni bu noaniq bir narsa, men xabarim yo'q. Mana kartaga qaralsa, havo reyslari ko'rinadigan kartaga qaralsa, dunyoning bir eng katta davlati, juda katta bir hududi, ya'ni Rossiya osmoni deyarli bo'm-bo'sh. To'g'ri. Faqat asosiy parvozlar o'sha g'arbiy Yevropaning, ya'ni kartadagi bir kichik hududning ustidan o'tyapti. Asosiy trafik o'sha yerda. Albatta, bu urush yuz bergani va undan keyin havo zonalarining yopilgani bilan bog'liq. Natijada juda ko'plab reyslarning narxlari, ya'ni biletlarning narxlari oshib ketdi. Bu qisqa muddatli holatmi yoki yaqin orada bu sanksiyalar bekor qilinmasligi hisobga olinsa, bundan buyon o'rta va uzoq muddatda safar davomiyligi va ularning xarajati, narxlar shunday qimmatligicha qoladimi? Menimcha bunga to'g'riroq bo'lardi shu ikkinchi ssenariyga ko'proq bo'ladi deb ishonaman. Haqiqatda narxlarning qimmat bo'lishi, narxlarning qimmat bo'lishi faqatgina nimaga bog'liq emas, ya'ni sanksiyalarning mavjudligi. Sanksiyalar asosiy rol o'ynamoqda, lekin pandemiyadan keyin endi turizm va havo kemalari uchishlari ko'payib, turizm oqimi ko'payayotgan bir paytda bu urushga duch keldi dunyo hamjamiyati. Natijada hattoki neftning narxi ko'tarilishi oqibatida samolyotlarning uzoqroq uchishga majbur bo'lganligi sababli bu qimmatlashishni kuzatishimiz mumkin. Agar urush tez kunlarda barham topib to'xtamasa, afsuski buni biz bir necha yilga ta'sirini kutishimiz to'g'riroq bo'ladi. Bunday holatlar endi ko'proq davom etadi. Oddiy xalqning tili bilan aytganda, biz masalan bir joyga uchishingiz qimmatroq bo'ladi, bir joyga borishingiz qimmatroq bo'lishi mumkin. Nafaqat xalqning daromadi nuqtai nazaridan, balki aviakompaniyalarning ishlash biznes modeliga qarasangiz, neftning narxi taxminan 30-40% ta'sir qiladi. Undan keyin samolyotning uchishi bu ta'sir qiladi. Insonlarning hozir moddiy tomondan kuchsizlanib borishi, pandemiya, ya'ni COVID pandemiyasi paytida ham ancha insonlar zarar ko'rdi. Hozir bu mojarolar bo'lib turgan paytda bir inson boshqa joyga sayohat qilishini kechiktirishi, hammasi oxiriga kelib narxlarning ko'tarilishiga sabab bo'lishi mumkin. O'zbekiston havo yo'llari kabi
kompaniyalar uchun Rossiya osmonining yopilishi yoki Rossiya havo kemalarining uchmayotgani foydasini, daromadini ko'paytirish uchun bir imkoniyatmi yoki bu sanksiyalar O'zbekiston havo yo'llariga ham, mana shunday boshqa davlatlar havo kompaniyalariga ham salbiy ta'sir qiladimi? Qisqa muddatda menimcha ijobiy ta'sir qiladi deb o'ylayapman, chunki hozir Rossiyaning samolyotlari uchmasligi oqibatida O'zbekiston havo yo'llarining xizmatlariga ko'proq ehtiyoj paydo bo'lgan. Nafaqat Rossiya yo'nalishidagi parvozlarda, balki Yevropa, Osiyo va hattoki Amerikaga uchish yo'llarini ham Toshkent orqali amalga oshirsa bo'ladi. Shuning uchun ham O'zbekiston havo yo'llari ko'proq reyslarni ochib, reyslarning sonini ko'paytirmoqda. Bu uzoq muddatda, lekin baribir ham neftning oshishi, avia yoqilg'ining qimmatlashishi natijasi baribir O'zbekiston havo yo'llari ozmi ko'pmi ta'sirini sezadi. Undan tashqari passajirlarning, yo'lovchilarning aytganimdek sotib olish qobiliyati, sotib olish kuchi pasayishi bilan sayohatlar kamayishi mumkin. Buna ikkinchi huquqiy tomondan qarasak, mana shunday xavfli, riski baland bo'lgan davlatlarda samolyotlarning lizingga olinishiga ham uzoq muddatda bu narsa ta'sir qilishi mumkin, chunki hozir lizing korxonalari boshqa davlatlarga, ayniqsa sobiq SSR davlatlariga samolyotlarni lizingga berayotgan paytda risk darajasini ko'proq hisoblashlari mumkin, ya'ni narxga bu ta'sir qilishi mumkin. Siz mana Kanadada yashaysiz. Kanada hukumati bu Rossiyaga nisbatan bu urush ortidan qanday munosabatda bo'lyapti? Sanksiyalarga qo'shildimi yoki ba'zi masalalarda AQSh va G'arbiy Yevropadan farqli bir pozitsiyaga egami? Menimcha, Kanada G'arb davlatlari orasida eng faol sanksiyalarga qo'shilgan davlat deb ko'ryapmiz va Ukraina xalqiga, Ukraina davlatiga eng ko'p yordam berganlardan biri deb qaralyapti. Mana kuni kecha Ukraina fuqarolariga bepul viza turini ochdi va butun Ukrainadan qochib chiqqan Ukraina xalqiga Kanada cheklanmagan miqdorda Ukraina aholisini, Ukraina fuqarolarini qabul qilishga qaror berdi. Shuning uchun buning ko'p sabablari bor. Albatta, Kanadada 1,5 millionga yaqin Ukraina millatiga tegishli diaspora bor. Bularning siyosiy kuchi ancha kuchli va haqiqatan ham Kanada Ukraina orasida iqtisodiy, madaniy va siyosiy aloqalar ham juda kuchli. Endi nima qilinyapti deb so'rasangiz, moddiy yordam, harbiy yordam va insonparvarlik yordami hammasi to'laligicha amalga oshirilyapti, lekin buni albatta logistik qiyinchiliklari bor. Hozir taxminan 3 millionga yaqin Ukraina fuqarolari tashqarida, Ukrainaning tashqariga qochib o'tishgan urush natijasida bularni Kanadaga olib kelish uchun ham ancha xarajat, ancha harakat kerak bo'ladi. Buni kelasi bir necha oy ichida ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni hech qanday shartlarsiz Ukraina pasportiga ega bo'lgan istalgan shaxs Ukrainada yoki undan tashqarida istalgan bir davlatda Kanada konsulligiga yoki elchixonasiga murojaat qilsa, mana shu vizani olish mumkin, shundaymi? Hozir ha, bu onlayn tarzda amalga oshirilishi mumkin. Maxsus bir veb-sayt tashkil qilindi. Kanada immigratsiya vazirligining veb-sayti Ukraina fuqarolari va ularga tegishli bo'lgan oila a'zolari. Nafaqat u oila a'zosi boshqa millatning vakili bo'lishi mumkin. Masalan, Rossiya, hattoki O'zbekiston fuqarosi bo'lishi mumkin, lekin o'sha insonning oilasi, farzandlari va turmush o'rtoqlari to'g'ridan-to'g'ri shu yangi ochilgan bepul viza turiga topshirishlari mumkin. Va tez kunlarda bu qarab chiqiladi degan va'dani bermoqda Kanada hukumati. Rossiyaga qo'llangan bu sanksiyalar oqibatida iqtisodiyot juda bir og'ir yo'qotishlarga uchramoqda. Hisob-kitoblarga va taxminlarga ko'ra yaqin oylarda, yillarda rublning qadrsizlanishi tufayli nafaqat aholining katta qismi qashshoqlashadi, balki ko'plab ish o'rinlari ham boy beriladi va bu bevosita O'zbekiston kabi Markaziy Osiyodan borib Rossiyada ishlayotgan juda ko'plab mehnat muhojirlari uchun katta yo'qotish va hatto o'sha yuzlab ming muhojirlar vataniga, ya'ni ortga qaytishi mumkin degan bir xavotirlar bor. Bu O'zbekiston iqtisodiyoti uchun albatta katta bosim bo'ladi.
Mana shunday sharoitda mana bilamiz Kanadagi Kanadada ham o'sha mehnat immigratsiyasi bo'yicha maxsus dasturlar bor. Bu dasturlarda biror bir o'zgarishlar, bir yangiliklar bormi? Ya'ni maxsus malaka, tilni bilmagan muhojirlar ham kelishi ehtimoli bormi yoki umuman mana shunday sharoitda qanaqadir maslahatlar bergan bo'lardingiz mehnat muhojirlariga? Buni ikkita nuqtai nazardan qarab chiqishimiz mumkin. Birinchisi mana shu bugungi mavzumiz aviatsiya nuqtai nazaridan. Hozir siz aytib o'tdingiz, 500 ga yaqin, 500 dan ortiq samolyotlar Rossiyaning hududida turibdi va Rossiyaning registratsiyasidan o'tmoqda, reyestrdan. Bu samolyotlar Rossiya hududida qolishlari mumkin. Texnik jihatdan Rossiya aviakompaniyalar bularni ishlatishi ham mumkin. Ya'ni leasing to'lovlarini amalga oshirmagan holda. Lekin agar bu samolyotlar uchun tegishli yo'lovchilar bo'lmasa, biletlar sotilmasa, bu aholining qanchalik bilet sayohat qilish ishtiyoqiga bog'liq. Agar biletlar sotilmasa va bu samolyotlardan foydasi yo'q, ya'ni oddiy bir temir vositasi sifatida turishi mumkin yerda uchmasdan. Bu birinchi nuqtai nazar. Ikkinchi nuqtai nazar siz aytganingizdek, hozir Rossiya hududida ishlab yurgan ko'p mehnat muhojirlari o'z vatanlariga qaytish yo'lini qidirayotgan bo'lishi mumkin. Bunda ham biz logistik muammolarga duch kelishimiz mumkin. O'zbekistonga qaytmoqchi bo'lgan qancha vatandoshlarimiz hozir hattoki samolyotga bilet olishlari qiyin bo'lib qolyapti. Endi Kanada nuqtai nazaridan, Kanadaga mehnat migratsiyasi nuqtai nazaridan hozir Kanada ko'plab texnologiya ishchilari, ya'ni tech workers degan IT sohasidagi ishchilarga ehtiyoj bo'lgani uchun bu sohada ko'proq immigratsion programmalar ochyapti. Mana kuni kecha Saskatchewan viloyatiga maxsus tech talent pathway degan maxsus bir ish immigratsiyasi ochildi, mehnat immigratsiyasi. Buni hozirgi vaziyatdan chiqib ketish, uzoq muddatda chiqib ketishni o'ylasak, menimcha Bekzod, biz ko'proq qo'l mehnati emas, aqliy mehnatga tayangan holda harakat qilishimiz kerak. Shundagina Kanada bo'lsin, boshqa davlatlar bo'lsin, shunday ishchilarga ehtiyoji juda ko'p. Va bu O'zbekistondagi IT mutaxassislarga ham yaxshi bir imkoniyat bo'lishi mumkin. Va uchinchi salgina pessimistik nuqtai nazardan qarasak, mana hozir Kanada 100 minglab ukrainalik insonlarni qabul qiladi kelasi 1-2 yilda. Bu insonlar orasida nafaqat qo'l mehnati, balki texnologiya sohasida ham ishlagan kuchli mutaxassislar ham bor. Bular Kanada bozorining ishchilarga bo'lgan ehtiyojini qisman bo'lsa ham qondirishi mumkin. Shuning uchun balki Kanada hukumati kelajakda tashqaridan ishchi olishni salgina bo'lsa ham qisqartirishlari mumkin. Chunki aholining o'zi, Ukrainadan kelgan aholining o'zi mehnatga bo'lgan tayyorligi, chunki bular bu yerda ishlash huquqiga ega bo'lishadi, bemalol shulardan foydalanish mumkin mehnat bozorida. Mana shunaqa 3-ta nuqtai nazardan aytish mumkin. Rossiya O'zbekistonning eng katta savdo hamkori hisoblanadi. Rossiya iqtisodiyotining cho'kishi albatta qaysidir ma'noda O'zbekistonga ham bevosita ta'sir qiladi. Bu yangi muammolarni va yangi bir risklarni keltirib chiqadi. Mana shunday sharoitda O'zbekiston hukumatiga nima maslahat bergan bo'lardingiz? Risklarni kamaytirish va ularni balki imkoniyatlarga aylantirish uchun. Hozir mana ko'p O'zbekistonda ishlab yurgan biznesmen, tadbirkorlarning suhbatini ko'ryapman. Ular ko'proq bundan xabardor, chunki O'zbekistondagi sharoitlarni ular mendan ko'ra yaxshiroq bilishadi. Umumiy tavsiya qiladigan bo'lsam, bu aytganimdek faqatgina bir davlatga butun iqtisodiy bog'liqligimizni kamaytirish. Buni men Kanada misolida ham keltirishim mumkin. Kanadaning iqtisodiy bog'liqligi Amerikaga juda kuchli bog'liq. 80% savdomiz Amerika bilan. Hattoki Kanadadagi davlatlar ham o'zini savdosini boshqalar bilan qilishni ilinjida yuribdi. Faqatgina Amerikaga bog'liq bo'lmaylik degan maqsadda. Xuddi shunday diversifikatsiya deyiladi. O'zbekiston ham qanday nuqtai nazardan, bu siyosiy bo'ladimi, bu iqtisodiy yoki harbiy nuqtai nazardan bo'ladimi, ko'proq davlatlar bilan aloqani kuchaytirish tarafdori bo'lardim. Hozir menimcha O'zbekistondagi hukumat a'zolari buni juda chuqur tahlil qilishmoqda va o'zlariga kelajakda kerakli xulosalarni chiqarishmoqda. Shuning uchun
biz o'zimizni bir davlatga yoki bir tomonga bog'liqligimizni iloji boricha kamaytirishimiz kerak bo'ladi. Bu har qanday sohada buni keltirishimiz mumkin. Siz aytgandek, iqtisodiy soha eng ko'zga ko'ringan va eng ta'siri kuchli bo'ladigan sohalardan biri bu iqtisodiy soha. Shuning uchun O'zbekiston mana Pokiston bilan biznes aloqalarini, iqtisodiy aloqalarni kuchaytirmoqda. Pokiston yordamida balki dengiz portlariga chiqish imkonimiz bo'ladi. Afg'onistondagi muammomizni biz xohlaymizmi, xohlamaymizmi, Afg'oniston bilan biz qo'shnimiz, qo'shni davlatlarimiz. Ular bilan iloji boricha yaxshi aloqalarni o'rnatib va o'zimizni katta jahondagi geopolitik kuchlarga unchalik bog'liqligimizni borgan sari kamaytirishimiz kerak degan fikrdaman. Buni biz bir kunda amalga oshira olmaymiz. Afsuski, buni tan olishimiz kerak. Mana Rossiyadagi bo'layotgan voqealar bizga to'g'ridan-to'g'ri ta'sir qiladi. Lekin keyingi 10 yil, 15 yilni nazarda tutib, bu narsani harakatini hozirdan boshlashimiz kerak. Katta rahmat bugungi suhbatimizda qatnashganingiz uchun. Aziz tomoshabinlar, biz bilan muloqotda bugun huquqshunos, xalqaro aviatsiya sektorida uzoq yillar faoliyat yuritgan, ayni paytda Kanadada yashab ishlayotgan Rahmat Sobirov bo'ldi. Bizni kuzatib boring, shu yerda xayrlashamiz. Salomat bo'ling. Katta rahmat, salomat bo'ling.